minimalizm stilini yaxshi ko'ruvchi akalarimiz sizlar bu videoni o'tkazib de. qilingan ish qilingan mehnatni o'zingizlar bitta ko'rib baho berib o'tinglar kiraverish входной eshigimiz xonadonimizga kirishimiz bilan damafon oynali burchak mebellar rangida qilingan juda chiroyli chiqqan o'ng tarafimizda bo'lsa shkaf oppo rangga tilla rang qo'shilgan nima deysizlar mana bu burchagia ham oynali qilingan va ko'rayotganingizdek tilla rang berilgan burchagimizni o'zini podsvetkalari bilan xonadonimizga shundoq kirib keldik chap qo'limizda oshxona zalimiz joylashgan stol stul zona divанная zonamiz qilingan bu yon tarafimizda bo'lsa bu teleвиzorniy burchagimiz qilingan zo'r tarafi shundaki oshxonamizda mana ma shunaqa раздвижной eshik qilingan ya'ni bu yerda ovqat tayyorlayotgan paytingiz shundoq eshikni yopib qo'yasiz ko'pchilik yozadiyu komentariyada hidi uribyuboradi uyga hid bo'lib ketadi bo'ldi mana yopib qo'yasizlar hech qanaqa hid urmaydi o'zi вытяжка ham yaxshilari bu yerda sifatlilari qo'yilganu hidi urmaydiyu nu no baribir aytib e, o'tib ketyapmiz baribir hidi chiqmaydi bu yerda kотелmiz o'rnatilgan e, alohida автономный отопительная система buyoq tarafimizda bo'lsa посуда yuvish mashinasi mebelimizni ichida аккуратный turibdi va shundoq no, yonida холодильник xuddi shunaqa mebelimizni ichida qilingan bu kvartiramiz jiloy kompleks qozog'iston markaz oltida joylashgan sakson yetti kvadratdan uchta полноценный xona qilingan zal oshxona studiya bo'ldi ko'rganinglardek keyingi xonamiz bo'lsa bu yotoqxona spalyamiz joylashgan katta спalня bu yerda hamma o'zini mebel texnikalari qo'yilgan mana bu alohida e'tibor berasizlar garderobnimizni eshigiga ko'rayotganinglardek va bu yon tarafda bo'lsa o'zi garderobnimiz joylashgan kvartiranichi eng yoqqan tarafi manga bilasizlarmi nimada ikkita санuузел mana bu birinchisi o'zini vannasi bilan bu yerda unitaz bitta unitaz kir yuvish mashinasigacha qo'yilgan keyingi bu yerda санузелiz o'zini душеваяsi bilan joylashgan ikkita alohida alohida санузел bittasida dush bittasida vanna qilingan keyingi xonamiz bo'lsa bu E, bolalar uchun mo'ljallangan yotoqxonamiz bu yotoqxonamizni ham o'zini ichida mana aa shunaqa gаrderobныйsi bor loft eshiklarimizga alohida e'tibor berib qo'yasizlar zo'r tarafi kvartiramizni yuz foiz теплый пол qilingan yangi remontdan chiqqan remont bitganidan keyin hali hech kim yashamagan o'zi bunaqa kvartiralarni ko'pchilik biznesmen akalarimizchi sotib olishadida ijaraga berib qo'yishadi shunaqa qilib yuborsangiz ham bo'ladi yaxshi taklif endi hozir sizlarga dvorni ko'p ko'rsatganman nu no baribir hozir yana bir marta ko'rsatib o'taman kvartiramiz mana mana shu padezdda joylashgan p пbазный chiroyli ko'rayotganinglardek yashil maydon bu yerda детския игровая площадка беседка лarimiz o'rtada fontanlarigacha qilingan жилoй kompleks qozog'iston markaz olti yunusobod tumanida sakson yetti kvadrat o'ninchi qavatda joylashgan zo'r tarafi o'zini bitta moshina uchun подземный парковка da paрковка ham bor telefon nomerlarini joy egalarining telefon raqamlarini videoni opisaniyasida yozib qoldirdik